U Kogonda tug'ilgan ekan, Kogonda 5 yoshigacha yashagan va shunga o'xshash Putin o'zbekmi? Tezkor va ishonchli yo'lovchi tashish xizmatidan foydalanishni sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari va ushbu videoni ko'rib turgan aziz muxlislar, siz bilan Jamshid Naimov 24 soat TV kanali. Azizlar, bugun ajoyib bir videomizni loyihasini ishga yo'lga qo'ymoqchimiz. Bu loyihamiz esa Mishmish deb nomlanadi. Ya'ni biz o'zimizni oramizda yurgan har xil gaplarga oydinlik kiritamiz va bu haqiqatmi yoki bo'lmasa yolg'onmi? Buning uchun bizga bor yo'g'i sizni bir necha daqiqangiz kerak bo'ladi va bizdan sizga aniq faktlar va sizdan esa like va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xo'p, azizlar, bugungi mishmishimiz Putin haqida bo'ladi. Putin haqidagi mishmishlar juda ham ko'p. U Kogonda tug'ilgan ekan, Kogonda 5 yoshigacha yashagan va shunga o'xshash Putin o'zbekmi yoki bo'lmasa Putinning o'zbeklarga, O'zbekistonga qanaqa aloqasi bor? Shu qanchalik rost, buni bilib olamiz. Sizga hozir qisqacha u haqida ma'lumot berib o'tamiz. Vladimir Vladimirovich Putin 7-oktyabr kuni 1952-yil Sankt-Peterburg shahrida tavallud topgan. Ayni paytda 64 yoshda. Uni umr yo'ldoshi Lyudmila Aleksandrovna Putina. U bilan 1983-yildan to 2014-yilgacha turmushda bo'lgan. Farzandlari 2 ta qizi bor. Ekaterina Vladimirovna Putina va Mariya Vladimirovna Putina. Prezidentlik qilgan paytlari 7-maydan 2000-yilni to 2008-yilning 7-mayigacha 8 yil davomida prezidentlik qilgan va 7-mayning 2012-yilda hozirgi kungacha prezidentlik qilib kelmoqda. Ota-onalari Mariya Ivanovna Shelemova, otasi esa Vladimir Spirinovich Putin. Aka-ukalari Viktor Vladimirovich Putin va Albert Vladimirovich Putin. Azizlar, bu Putin haqida biz barcha ma'lumotlarni o'qib chiqdik. U ota-onasi bo'lgan, demak, birinchi mishmishimiz u didomda katta bo'lgan degan mishmish bo'ladi. U mishmish xato ekanligi aniq bo'ldi. Keyingisi u Buxoroda o'qigan degan nima bo'ldi? Ikkinchisi ham xato, chunki Sankt-Peterburgda unda kim o'qigan? Sankt-Peterburgdagi o'qigan joylari va boshqa o'qimishli joylarini tekshirib chiqdik. U keyinchalik maktabni litseyni tugatgandan so'ng KGBga o'qishga o'tgan. Shu orqali biz hammasini tekshirib ko'rdik. Barcha ma'lumotlar to'g'ri deb o'ylayman, chunki bular hammasi ishonchli joydan olingan, chunki bu prezident, ya'ni Rossiya Federatsiyasining prezidentining kelib chiqishi haqidagi ma'lumotlar bazasidan olingan. Shuning uchun azizlar, bu ma'lumotlarni barchasi yolg'on. Keyin sizlarga aytishim mumkinki, bu har xil mishmishlar, qiziqishlar bo'ladigan bo'lsa sizda o'shani kommentariyada yozib qoldiring, biz oydinlik kiritgan holda sizga bu haqida ma'lumot beramiz. Chunki uni otasi, u yetimxonada o'sgan bo'lsa, Buxoroda detdomda bo'lgan bo'lsa, otasi yo'q bo'lishi kerak, onasi yo'q bo'lishi kerak. A bu yerda uni otasi haqida ma'lumot ham berishi mumkin sizga, chunki otasi 1999-yil ayni prezident bo'lishi paytida, prezident bo'lishidan sal oldinroq, prezident bo'lib tayinlanishidan oldinroq vafot etgan. 1999-yilda u yetim ham emas, nima ham emas, u bolalar uyda ham katta bo'lmagan. Shuning uchun bu mishmishlar yolg'on azizlar. Siz bilan Jamshid Naimov. Albatta, sizni qiziqtirgan mishmishlarni yozib qoldiring. Biz eng yaxshi qiziqarli mishmishni topib, unga aniqlik kiritib, sizga videolavha qilishda albatta harakat qilamiz. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha.